3 ayda bo'lamidim, nima qildinglar? Mani akam shunchalik odam emaslar. Namunali oiladanlar. Bu narsadan o'sha ishni qilgan qaynotam uyalish kerak. Kech bo'lmasidan men hammaga aytibman. Bu insonni otani olinglar de lutsha. Mamita lechenisiga yotqizib turib, bu erkak kishini davolash kerak. Kichkina qizim deb xuddi shu narsani peshonasiga bundoq raqam tegiz qo'ying. Bo'ldi mana mashu. Hozirgi sud qarori ham chiqaryapti. Vaqtincha ishsiz. Men ishsizman deyaptilar ku, lekin kunuzda nimaga unda o'zlari aytdilar. Men al vaqtida ishlayotganimni, oyligimni aytolmayman necha pulligini. Ishlamayotgan ekanlar-ku. Bola puli 1 million 50 ming so'm. 3 yoshgacha olinadigan ona pulini eng kam oylik ish haqqidan 400% ni qilib chiqarib berishdi. 62 million 68 million lekin cheklar turibdi. Chirizmib hojimat hammasini to'ladi. Hojimat kelib adam mendan o'tdi. Endi otam shu ish qilgan bo'lsa, meni farzandim-ku deganda ham hech kim yo'q demasdi. Hech kim kelgani yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda Hojimat Erkinovning turmush o'rtog'iga aliment to'lovlarini to'lamaganligi va daromadlarini yashirayotganligi haqida ma'lumot tarqaldi. Biz holatni o'rganish uchun ikki tomonga ham mikrofon tutdik. Men nimaga bu narsani qildim? Shu paytgacha mana katta summalar yuribdi internetda. 80 necha pul dirham olgan, 80 necha million dirham olgan, unaqa bunaqa deb. To'g'ri, bir marta to'lov bo'lgan. Mani advokatim zapros olib paxtakordan o'sha bir oy ichida 260 millionmi ishlaganlarini dokazat qilib berishgandan keyin bir marta 60 million o'tkazib berganlar. Noilojlikdan, chunki biz 2-3 martalab apellyatsiyaga berib, aniq qilib qilganimizdan keyin o'sha noilojlikdan o'tkazib berganlar. Lekin bugungi kunga qadar mani qo'limda hamma dokumentlar turibdi. Men ishsizman deb spravka qilib olganlar Hojimat aka. Sudda ham advokat aytibdi, bu futbol kiyimini kiyib maydonda yugurib yurgani buni futbolchilikdan dalil bermaydi, dokazat qilib beringlar futbolchiligini deyapti. Hozirgi kungacha mani qo'limda hamma dokumentlar bor. 1 million 50 ming so'm to'lab kelyaptilar bola pulini. Aliment puli 1 million 50 ming so'm. Mani nima tegib ketdi menga? Men Hojimat aka bilan gaplashgan paytimda aytdilarki, men bolaga hamma narsasini qilib qo'yibman dedilar. Men bolamni polnostyu obezpechivat qilib qo'yibman dedilar. Oxirgi sud qarori bo'ldi. Mana o'tgan kuni bo'ldi sud. O'sha bola puli 1 million 50 ming so'm, lekin biz apellyatsiyaga berganimizdan keyin sud hamma narsani eshitgandan keyin ona pulini 3 yoshgacha olinadigan ona pulini eng kam oylik ish haqqidan 400% ni qilib chiqarib berishdi. Bu degani 4 million so'm, lekin aliment puli o'sha 1 million 50 ming so'm. Hozirgi sud qarori ham chiqaryapti, vaqtincha ishsiz. Men ishsizman deyaptilar-ku, lekin kunuzda nimaga unda o'zlari aytdilar. Men al vaqtida ishlayotganimni, oyligimni aytolmayman necha pulligini. Ishlamayotgan ekanlar-ku. Sudga shunaqa taqdim qilishyapti-ku, Hojimat Erkinov ishsiz, al vaqtida ham o'ynamayapti deyishyapti. Lekin qanaqasiga unda oyligimni aytolmayman deb aytyaptilar. Men qonundan katta narsani so'rayotganim yo'q. Qonun bo'yicha prezidentimiz chiqarib bergan qonunlari bo'yicha haqqoniy ish haqlaridan 4dan 1ini qizlariga to'lashlari kerak. Xavotir olmasinlar, bu pulni men ishlatib qo'ymayman yoki mana ota-onam ishlatib qo'ymaydi. Qizlarini o'zini shotiga tushadi bu pul. Qizlarini o'zi 18 yosh bo'lganda o'zi ishlatadi, qatki ishlatishi biladi. Bu pullar hammasi bitta qaysidir kartaga tushib yotibdi, biz qarayotganimiz ham yo'q pulga. Prosta tushunib yetsinlar deyapmanki, bu narsa uchun javob berish kerak ekan. Bolani tug'dirgandan keyin bolani ota obezpechivat qilib qo'yish kerak deb o'ylayman, yana bilmadim. O'zbekiston terma jamoasidan biz oldik spravka. O'zbekiston terma jamoasiga biz bergan paytimizda ular aytishdiki, mana qo'limda dokumenti turibdi. Hojimat Erkinov shu paytgacha o'ynagan hamma futbollaridan bizdan bir tiyin pul olmagan deb aytishdi. Shu paytgacha o'ynagan kunlarigacha maosh olmagan ekan Hojimat Erkinov. Keyin hamma yoqda mana katta saytlarda chiqib ketdi. O'sha Osiyo o'yinlarida o'ynagan futbolchilarga 30 ming dollar berildi deb. Lekin bu yerda ham Hojimat Erkinov hammadan farqlanib qoldilar. Butun hamma futbolistlarga beribdi, lekin Hojimat Erkinovga shu summa berilmadi. Ma'lum bo'lishicha 2023 yilning 1-dekabr sanasida Toshkent shahar Mirobod tumanlar arosida shu sanadan boshlab farzandi voyaga yetgunga qadar oylik ish haqi hamda boshqa daromadlarning 4dan 1 qismi miqdorida aliment undirilishi ko'rsatilgan. Sud qarorida Hojimat Erkinov vaqtincha ishsiz deb ko'rsatilgan. O'sha ketganida bir 3-4 oydan keyin mana Chirchiq sudiga
razvodga anaqa berishdi. Alimentni razvodga berishdi. Bizga advokat bordilar. Borgandan keyin sudya razvod atklanit qildi, chunki aytibdilar, ikki qat ayol tuqqandan keyin kelgan yana ko'rib chiqamiz u bu. Lekin alimentni o'sha chiqarib berdilar anaqa. Anaqa ikki qat ayollarga ham aliment to'lash shart ekan. Hali farzandi yo'q, lekin ikki qatli uchun bizga qaror chiqarib berishdi. Nafas sunmasi mana hamma cheklar bor. Palonchi deb chiqarib berdi. Biz uni chirizmay hammasini to'lab yurdik ukajon. Hojmat paxta ko'rdi. Dekabrda ketdi. Qancha dekabrda ketgan bo'lsa, bular dekabrda kelgan paxta ko'rga xat yozishdi. Oylik to'g'risida, daromad to'g'risida nima? Ma'lumot berdi. Paxta ko'r berdi. Biz o'tdan bizga MIP protsentini hammasini qancha qancha oylik olgan o'sha payt hojmat? Hojmat o'pchi daromaddan 900 million hisoblaganda 1 yilga. 1 yil emas, 6 oy menimcha. 6 oy o'ynadi. Shundan miqdor chiqarib berib 62 million men hozir esimda yo'q. 62 million 68 million lekin cheklar turibdi. Chiriz MIP hojmat hammasini to'ladi. Keyin yana ozgina anaqasi bor ekan. Nima deydi uni? Daromad. Ish qilib o'pchi hozir boshlangandan beri bir 90 million 80 million malishi. 80 millionga yaqin pul to'ladi deb bu. 7 oyni ichida. O'rganishlar davomida Hojimat Erkinov oilasi hamda uning turmush o'rtog'i o'rtasida turli boshqa oilaviy muammolar borligi ham aniqlandi. Daryo ushbu ishlar yuzasidan huquqni muhofaza qilish organlariga hech qaysi tarafdan shikoyat qilmaganini inobatga olib, ushbu voqeani izohsiz qoldiradi. Kechqurun soat 2 mi, soat 1 edi, men uxlayotgandim. Tiqir-tiqir boshlandi. Uyimda mushugim bor edi, men mushukni bo'yladim. Ko'zimni ochsam, qaynatam ichib olib, oyog'ida tura olmaydigan kirib kelib, hamma oyog'imga teyishni boshladilar. Yugurib qo'llari yaxshi shu darajada ichgan ekanlar, shu ano itarib yorgan paytda o'sha o'zlari ana qilolmay qoldilar-da, itarib yugurib chiqib ketdim xonadan. Kechqurun qaynatam kirganlarni men hech ham ko'rmaganman. Sababi chunki ko'chamizda eshigimizda domofonimiz bor. Domofon chalinsa, u meni anaqa yotoqxonamga yaqinroq joyga ulangan, oshxonamizda bor. U ham man tarafda. Ikkita domofon. Uni faqat men ocha olaman. Kelinimiz u uydan chiqib ochguncha men bu yerdan kim kelayotganini bilib, men ocha olaman. Soat 2 da qaynatam kirmaganlar. Gap hammasi noto'g'ri, xato, yolg'on, tuhmat, hammasi tuhmat ham aralashgan bu yerda. Men o'zim shokka tushib qoldim. Shu gaplarni qachon gapirgan ekanman? 2 kun mana uxlab mazamiz ham bo'lmayapti umuman. Shu narsa deb halovatimiz yo'q umuman. Meni aytilgan gaplarim bor edi, to'g'ri ketayotganlarda, chiqayotganlarda men aytdim. Ketmang. Hamma narsaga odam sabr bilan erishadi. Uyda kichkina muammolar bo'lishi mumkin. Lekin odam shu hamma narsaga sabr qilishi kerak. Men shu oilada 15 yil yashagan bo'lsam, 15 yil hech qanaqa gap chiqmagan. Munosabatim xuddi o'zimni ota-onamdek ko'raman ularni. Har doim meni podeshka qilishgan, yordam berishgan. Bolalarimga polni qarab, bolalarimga juda ko'p mehnatligi singan. O'zim bir 8 yilmi yashadim ular bilan. Hech qanaqa gap so'z chiqmagan. Keyin meni bu uylarga chiqarishdi. Qaynatam ham xuddi o'zlarini qizlaridek ko'rganlar. Hech unaqa o'rtamizda unaqa kelinimiz aytgandek unaqa gap so'zlar bo'lmagan. Keyin pichoqladi degan gap bu tuhmat. Bu uchun men bularni jinoiy javobgarlikka beraman. Pichoqni bering, men qaynatamni so'yib tashlayman degan gapim bu meni jinoyatchiligimga olib kelyapti-da. Buni isbotlab bersinlar. Men buni bu uchun tegishli joylarga yozaman ustilarida. Hojimanjon yo'llilarida ko'pincha 2 oy bo'lgan bo'lsalar, tushganlarga 1 haftalik Dubay safariga bordik billa biz. Ular 2 yosh, men xo'jayinimlar bilan bordik. O'tta 1 hafta bo'lgan bo'lsak, keyin bu yoqqa kelganimizdan keyin turgan bo'lsalar bir haftachami turdilar, shu bilan Turkiyaga ketishdi. Anaqa ish bo'yicha Hojimanjon ketdilar, olib ketdilar o'zlari bilan. Hali bir marta ham oramizda hech qanaqa gap so'z o'tmagan. Opa singildek bo'lganmiz. U kelin tushgan bo'lsa 2 oy yashadi biz bilan. Faqat yaxshi gap bilan maslahat berardi. Hech qachon bir bu uydan keting, quti qoching degan gaplar bo'lmagan. Chunki
Hojimatdagi bola yo juda tilla bola. Halol bola. Shunaqa e'zozlab ayolini yaxshi ko'rib ko'rardi-da, mana shu eshin tegidan anu atirgulni sochib shunaqa xajvatlik qilardilar-da. U bunaqa anu bilmayman, tilim to'g'risi anaqa nima deysan, bilmayman. Ko'p gap yolg'on aytdi. Anu o'sillarimni oshxonaga kirib silab o'tib ketardi deyish bu. To'g'risi ayol kishiga bu gap juda og'ir gap. Bu uchun biz men o'zim ham beraman, jinoiy javobgarlikka tortiraman. Shu gap uchun ham. Biz unaqa bu narsa uchun indamay o'tiradigan qizlar emasmiz. Haqqi yo'q edi bunaqa gapni gapirishga, ommaga chiqarishga haqqi yo'q edi bu narsa. Qaynatamiz bizani silab o'tib ketadi degan gaplar uchun men jinoiy javobgarlikka beraman bu qizni. Men shu xonadonni qizimman, Hojimat opasi bo'laman. Madinaga men hech qachon bu gapni aytmaganman. Men Madina singlimdek olgandim. Birinchidan otam bunaqa qilganlarni, men otam haqida bunaqa demayman ham. Birinchidan qilmanglar ham, ko'z suzadigan xudoga shukr onam bor. Bu ishni umuman qilmanglar ham. Agar shu ishni qilgan bo'lganda katta kelin ham 15 yil davomida bu xonadonda yashamasdilar ham. Men gapim shu, qolgan narsalarga Alloh guvoh. Mehmonga bordik-da. И o'tirib o'sha choy ichib o'tirgan paytda qaynatam oldilariga o'tkazib qo'yurdilar. Yo'q, men nariyoga o'tiraman desam, oldilariga o'tkazib, hammani oldida ichib olib, belimdan pastga qo'llarini tushirishni boshladilar. Keyin bir turib ketmoqchi bo'ldim, ikki keyin o'sha ayjonga mintoq qarab, qarang nima qilayotganlarini desam, Botir aka, ana hojatga chiqmoqchi ekan Madina, qo'yib yuboring, hozir qo'yib yuboring, iltimos deb, yo'q, shu yerda o'tiradi deb ushlab turibdilar. Keyin kelin keldi deb, menga qarashib borsinlar, o'sha kelinim ko'rayapti, men bilan yosh qiz ekan, bir teng ekan yoshimiz. Kelin ko'rib, endi tushgan ekan. Ya Madina menga shunda kuxnida yordam berib yuboring deb olib kirib ketdilar-da. Olib kirib Madina, eringiz yo'llilarda qaynatingiz zeriktirmayapti ekanlar deya sizga deb gapirdilar. Men yer yorilmadi, tegiga kirib ketmadim deya shu gapdan keyin. Yonlarda o'tirib, har xil harakatlar qilingan deb. Siz shuni guvohi bo'lgansizmi? Yo'q, men uni ko'rmaganman. Ko'rmadingiz? Ko'rmagan. Yonlarda o'tirganlarni ko'rganman, uni teyib, bunaqa-naqani ko'rmaganman. Keyin siz chaqirib oshxonaga olib chiqgan. Qarash yuboring degan maqsadda chaqirganman. O'sha yerda sizga ham aytilgan, ya'ni siz tomoningizdan sizni qaynotangiz zeriktirmaskan degan gapni aytgansiz. Eshitdim. Yo'q, uni aytmaganman. Hech xayolimga ham kelmagan. O'sha paytda qanaqa suhbat bo'lgan oralaringiz? Unda shu uydagi naqalarni yomonlab hammani gapirib ketganlar. Yomonlagan. Va o'sha yerda qaynotalar haqida biror narsa deganmisiz? Yo'q, men aytmaganman. Ular aytgan. Sizga nimadir deganlar? Ha, aytganlar. Shu shunaqa etib chiqdi videoda o'sha yapni shunaqa qilar. Shuni aytgan. Shu gaplarni aytgan sizga. Siz lekin hech kimga aytmagansizmi bu haqda? Mana shu kelinlaringiz shunaqa ayblov qo'yapti sizlarga deb. Shuncha payt kech. Mana men kelinman, yashab ko'rmaganman, bilmayman, biron oilasiga aralasha olmayman. Bu haqda hech kimga aytmagansiz, qaynonangizga yoki qarindoshlaringizga? Yo'q, kelgan ammajon o'zlari mendan so'raganlarda aytganman. Shuna degan. Demak, sizga oldinroq aytilgan shu gap. Lekin siz hech kimga aytmagansiz. Yo'q, men indamaganman. Mana bu uy katta o'g'lim Jasurimni ham Hojimat o'ylangan uy mana mana shu. Mani o'zimmi, mana bu o'rtinchi o'g'limni Alisherni yashaydigan uyim. Mana bu yashil uydan keyingisi, mana 30 metrdan keyingi oramizda bitta xonadon bor. O'tda men o'rtinchi o'g'limni ham anaqa ayolim, onam hammamiz yashaymiz. Hozir domofonni ham sizlarga ko'rsatib beraman. Bu domofon anaqa kodli emasdi, bu faqat signalda ishlaydi i kalitdi. Lekin o'sha 3ta kalit hammasi shularda edi. Jasur o'g'limni oilasida ko'pi yo'qolib bittami shunaqa qolgan bo'ladi. Bu hozir bekilgan holati. Mana domofonda bu yerda anu kodlar yo'q. Faqat mana bu knopkani bosib, mana vizitka bosasiz. Muxlisa ochinglar. Mana endi ochildi. Ichkaridan ochiladi. Bu faqat u monitor ham faqat shu katta o'g'limning spalnisi bilan bularni oshxonasida faqat. Bo'ldi. To'g'ri, uyda domofon bor. Domofonni chalsalar katta kelinni uydan ochilardi, lekin har bitta oila a'zosining qo'lida o'zini kaliti bor. Meni ham qo'limda ayajonlarning uyini kaliti bo'lgan, ularda ham bizning uyimizni kaliti bo'lgan. O'zlarining kalitlari bilan ochib kirganlar ichkariga. U yozgani spalniga kirdi degani, mana mana bitta spalnisi alohida. Kechqurun bir 4-5 kun ko'rdingiz o'zim yashaydigan uy. Kechqurun aylanamiz. Baribir ikkita o'g'li shu yerda bo'lgandan keyin kelamiz, kiramiz shu yerga. Bir nima bo'yapti o'zi hovlilar, nima bo'yapti?
havaralik navarali bor. Deb shunda mana shu darvozada anaqani yog'amiz, katta kelin chiqadi. Keyin bizga kelgandan keyin ayolimga aytaman. Anaqaga Madinaga ham qani aytgan anaqa qaynatan kelyapti deb. Chunki har xil ahvolda bo'lishi mumkin. Xotinim birinchi ayolim kiradi, aytadi. Keyin Madina o'sha kiyinadimi, nima qiladi, keyin chiqadi. Kutib oladi, mana kiramiz, kelamiz, ayolim bilan kelamiz. Chunki men ayolimsiz u ham ikki marta bo'lgan. O'zingiz alohida kelmagan? Yo'q, yo'q, yo'q. Men alohida chunki hech qachon endi masalan shu tushundim savolingizga. Men katta kelinimniki ham alohida chiqmayman. Mana mana shu hovliga. Hozir katta kelin bilan ham suhbat qilasizlar. Masjidga mana ayolim aytgandan keyin kiramiz. Mana bitta divan kreslosi turardi bularni. Hamda televizor turardi. Kelamiz, kiramiz, potaqa qilamiz. Bir marta choy quyib berdi, stakan yarim anaqa ichdik, kakra qojmat yo'q edi. Prosta so'radik, qo'rqmayapsanmi? Tinchmi hammayonda? Men kamchiligim bor. Yo'q, hammasi yaxshi hamma. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar deb potaqa qilib, kelganim muxlisan, katta keldim, oldiga chiqib ketamiz. Bo'ldi, bu yana eshigini qulab oladi. Keyin mehmonda ham degan gap. Ha, u mehmonda hozir uni alohida mani qaynanam borlar-da 87-ga chiqqan. O'sha yerdan bir 5 km. Kelin olganingdan keyin o'zi anaqa nimaga anaqa qarindoshlarga olib boriladi-yu anaqa. Kelin ko'rdiki. Kelin ko'rdim. Mana nima deylar? Shunaqaga qaynanamki olib bordik mana. Qaynanam. Qaynanam borlar 87-ga chiqqan. O'tdi endi o'tirishdi. Qaynanam, qaynim bor mana. Qaynimning 2 o'g'li bor. 30 oshgan bolalar. I katta kelini bor edi. Shunda endi mana oyi endi qaynana oyi deysiz u bari. Oyi mana Xudoga shukr to'ylarni o'tkazib oldik mana. 2 oy 3 oy bo'ldi hech vaqtimiz bo'lmadi. Mana keldik, kelinni olib keldik deb o'tirib gaplashib o'tirdik. Hammamiz shu boyiga yetgan hamma odam. Keyin mana endi shunaqa odatim bor. Hamma musulmon endi ko'pchilik shunaqa bo'lsa kerak, yaxshi to'y qilganingda kelin emas, qiz deb olasan kelinni. Yaxshi niyat bilan. Chunki farzandingni orqasida kelgandan keyin qiz deb olasan. Bu kelin olmadim, qiz yana bitta qizim ko'paydi mana. Oy dedim, hammasi xursand bo'ldi. Bo'ldi, shu bo'lgan narsa. Bir marta o'sha mehmonda bo'lgan narsa. A ikkinchi marta o'zimizni uyda, boy ko'rsatgan uyim, o'zim uyimda. Ayolimni ham o'tiraman. Hali ayolimni ham so'raysizlar. Chunki tepada Xudo turdi. Hammani Xudodan umidi bor. Ikkalamiz o'tirib televizor ko'rib, endi mana shunaqa ayvonimiz bor-da. U endi maktab anaqa institutdan kelib qoldimmi, bilmayman, ish qilib kelib qoldi-da, assalomu alaykum, men keldim. Men aytdim, "Kel qizim, yaxshimisan? Ishlaring qanaqa?" u bu dedim-da. Keyin xotinini ham oldi-da, "Prosta mana shunaqa. Ko'rdingmi? Kichkina qizim bo'ladi mana, kichkina qizim" deb xuddi shu narsani peshanasiga bundoq raqam tegiz qo'ydim. Bo'ldi mana mana shu. Mana men sizlarga aytgan gapim shu. O'shanga men bularni iltimos qilib hammasini chaqirdim. Ertaga mana shu anaqalar qolib ketmasin. Mana haqiqatni aytinglar. Uyda kamera yo'qmi? Yo'q, kamera yo'q. Faqat bizda anaqa domofon qo'yilgan. Ichkarida yo'q kamera. Yo'q, yo'q, yo'q. Kameralar qo'yilmagan. Bizda endi shu paytda endi bular uylar bir 5-6 yil bo'ldi-da. anaqa qilganga o'sha anaqa kameralar qo'yilmagan. Mani qo'limda agar isbot dalili bo'lmaganda, mana mahmom emasman. Bu narsani katta ommaga olib chiqmagan bo'lardim. Endi ular rad etishayotganiga keladigan bo'lsa, hech qaysi qaynota menimcha marosimdan ham kelinimga tegganman deb aytmaydi. O'zlarim ham u uyda hali yashashligi kerak. Men bu narsadan nazorat uzdan ham uzr so'radim. Men gapirgan gapim hammasi to'g'ri, hamma narsasini isbot dalili bor. Lekin bitta narsani men yoshlik qilib o'ylamabmanki, opajon hali o'tda yashashlari kerak-ku. Hali o'tda oilalari bo'lish kerak-ku deb men opajonni o'ylamabman. Lekin bu narsalar bo'lgan narsa, yo'q narsa emas. Shu narsaga men uzr so'radim opajondan. Endi rad etayotganlariga kelsak, meni telefonimda hamma menda isbot dalillar, hamma o'zligi tan olib turgan golosovoylar ham, perepiskalar ham bor. Agar yo'q demasangiz, shu narsani qo'yib beraman golosovoylarini. Qaynanamni o'zlari onamga telefon qilib, erim boshqa tegmaydi. Erim mana qaynanam agar so'ragan bo'lsangiz, ovozlari tushgan to'g'rimi kameraga? Qaynanam ovozlarini bilasizlar.
O'shani hozir agar yoqib bersam, shu narsani qo'yib yuborsanglar. Noto'g'ri tushunmaysizlar. Ulug'bekjonga ham tushuntiring. Men uzi kechadan bir mazam yo'q. Bu gapni eshitib bo'lishim kerak. Xo'jayin hozir men to'g'rini gap ketyapti shekil yo'q. Otaga siz qilmang, darrov qizarib ketdilar. Endi ana azgina kaftlar bo'lganda erkalinglar, ikkilinglar, iltimoslardan, unaqa jahldan tushing. Nima deydi hoyi ham tushuntir. Natomiy, endi bundan buyog'iga men bu yoqqa chiqazdirmayman. Yaqinda ana qotda kelinim. Men shu Botir kamani ham men aytaman, umuman kelinlarga naq qilmay, Botirga nima erkalay, faqat anaqa qilmay. Bu juda noto'g'ri narsa. Juda agar hozir Botir kelmasa, o'lib qolar unaqa narsa. Kutachilik, mehinchilik. Nilufar opajon? Joyga bersa kerak bo'lsa, oyoqlariga yetib. Yo'q, Nilufar opajon. Botir kamani chiqmaydi. Agar anaqa iloji bo'lsa. Nimaga agar bu narsa bo'lmagan bo'lsa, oyoqlariga yiqilib tiz cho'kib so'rayman kechirim deyaptilar. Nimaga Botir akam boshqa chiqmaydilar, boshqa temaydilar. Mayli, erkaling, lekin anaqa qilmang, qanaqa qilmang. Agar bu narsalar bo'lmagan bo'lsa. U qizi ham men tushunaman, to'g'risi, u qiz hali o'tda yashash kerak, oilasi bor. Bu narsani men gapirdim deya olmaydi hozir u qiz. Lekin meni qo'limda isbot, dalil, faktlar bilan turibdi-ku shu narsa. Endi men sizga yana bitta narsa qo'yib bersam-da, buni menga Hojimat akam o'zlari tashaganlar. Hojimat aka opalari bilan gaplashgan videolari. Bu narsadan agar xabarlari bo'lmasa opajonni, bu narsa bo'lmagan bo'lsa, mana bu videoga nima deysizlar? Men prosta golosovoyni sizga yoqib beray buni. Bo'pti. Yo'q, birinchidan adam Madinaga nomahram emas, mahram hisoblanadi, o'qchisiz. Qaynisi. Xo'p. Xo'p, o'qtdilar. Xo'p, nima o'qtdilar? Mahramlar qaynata. Bu narsalarga nima deyishadi? Bu narsani любой ekspertiza qilsa ham ovozidan tanivasa bo'ladi-ku kim gapirgan narsani. Bu narsalarning hammasini men o'ylab chiqdimmi shunda? Bu klassovoylar qayerdan chiqib kelyapti unda shu savol. Qaynanam boshqa Botir akam umuman kirmaydilar, mayli, ichkanlarida erkalaydilar ozgina. Erkalang, lekin men naqa qilmayman deb aytaman deb bu narsalar qayerdan chiqib kelyapti. Menchi to'g'risini aytaymi, bu narsani nimaga olib chiqdim o'zi ommaga? Mani niyatim yo'q edi olib chiqish. Men birinchi post qo'ygan paytimda, o'zingizda ko'rgan bo'lsa, kunuzda post qo'ygan paytimda men o'yladim, balki Hojimat akaga insof berib qolar, balki kelib o'zlari aytarlar, mana bolaga qarayman, bolaga otalik qilaman deb aytarlar degan maqsadda men kunuzda post chiqargan edim. Lekin men Hojimat akani ikkinchi akkauntlarini bilaman-ku, Telegramda o'zimga bilishganman-ku. O'sha levi ikkinchi akkauntlardan kirib, o'sha chiqib ketgan post tagiga bu o'zi unaqa qiziydi, bu o'zi bunaqa qiziydi, qizi ham hali bilmaysizlar kimdanligini deb yozganlaridan kelgan. To'g'risi, men o'sha narsadan keyin bo'ldi, men tomonga shunaqa tuhmat bo'yaptimi? Endi hamma narsani chiqarib aytaman dedim. To'g'risini aytsam, bu narsalarda o'zi nimaga chiqib ketdi, nimaga mana aytishyapti, 1,5 yildan beri jim yurdi qiz, nimaga endi chiqaryapti? Al vaqtiga o'tgandan keyin bu aliment olish uchun shunaqa qilyapti degan gaplar ham o'qidim kommentariyda. Lekin men aytib o'tmoqchimanki, men alimentga berganim al vaqtida o'tishlardan 2 oy oldin berganman men alimentga. U paytda hali al vaqtani hidi ham yo'q edi. Men alimentga bergan paytimda. Men 2 qat bo'lgan paytimda mana shu narsalar bo'ldi. Bular juda ham yaxshi o'zligi bilishadi mana qaynatam teganlarini. Bu narsaga hammasini ko'rsatib beraman, prepiskalarni ham sizga tashib beraman. Hojimat aka o'zlari Madina bu mani otam, men nima qila olaman, o'ldirib yuborishim kerakmi-da? Boshqa senga tegmaydilar degan prepiskalar borman, sizga tashlab beraman, qo'yib yuborishinglarni iltimos qilaman. O'sha paytda men ketgan paytimda aytdimki, Hojimat aka dedim, menga sizni alimentingiz ham kerak emas, hech narsa kerak emas. Iltimos, borib obayudniy topshiringlik, anuna ajrimni bizani ajrashtirib yuborishadi. Rosa o'yin qildilar, ajrim bermadilar, kerak bo'lsa mani o'rtog'im borib qo'l qo'yib keladi, qo'lingdan kelganini qil dedilar. Men ikki qat holimda rosa yugurib yurdim, sutma-sut o'sha payt. Endi shunaqa taqdir ekan, ajratishmadi, ajratishmadi. Hojimat akam o'zlari ham bormadilar bitta ham sutga. Bolam Erkinova Maryam Hojimat qizi bo'lib chiqdi roddomni. Roddomni olib chiqish kemrasi qiynaldim bolam o'sha paytda. Nimaga? Chunki xo'jayinim pasportlari yo'q edi mana qo'limda. Roddomni olib chiqayotganda xo'jayinim pasportini ko'rsatishim kerak edi. Iltimos qilib yozdim o'sinimga, opajon, hech kim birog'iz kelmadinglar, mayli, jiyaninglarni ko'rishga men ikki qatli paytimda birog'iz Hojimat aka mendan xabar olmadilar. Faqatgina qizlarga gul yuborib, qizlari menga yozib rosa asabimga tegdinglar. Iltimos Hojimat akani menga pasportlarini yuboring, men qizimni olib chiqolmayapman, roddomdan chiqarishmayapti bizani. Xatabi shuni qilib beringlar, iltimos dedim.
kerak bo'lsa hojmatni o'zidan avvalasi so'rab dedilar. Yaxshi ham men telefonimda qatladadir bor ekan o'sha pasportlarini kopiyasi. O'shani raddomga ko'rsatib, distitsiyani hojmat qizligini ko'rsatib, bu narsani olib chiqib ketdim. Otamga min rahmat. Men to'g'risi rasa o'yladim, raddomdan qanaqa chiqaman? Erim bo'lmasa oldimda, ikki qatli deb bitta o'zim yurgan bo'lsam shuncha payt. Lekin otam odamlarning gapiga qaramasdan o'zlarini nevaralarini shunaqa chiroyli qilib olib chiqib berdilar. Uncha-muncha er olib chiqa olmaydigandek qilib qo'ynimga qarab olib chiqib berdilar deb narsani. Shunga hozir tuhmat deyishyapti, boshqa deyishyapti, lekin men qo'limda isbot dalili turibdi bu narsani. Shuncha men o'zimni oqlab, kimgadir bir narsani dokazovat qilish menimcha bu уже ortiqcha. Yoshlar bu narsaga sal boshqacha qarash kerak edi. Hamma har xil yo'ldan o'tadi. Bizda baribir qaynata, qaynana, turmush o'rtog'i degan narsalar bu azalda qo'yib kelingan bir narsada, bu oilani bir davlatni bo'lagini bir himoya qilish, uni sirar-asrorini saqlash ham har birta insonni, har birta ayolni ham qo'lidan kelmaydi. Bu juda noto'g'ri ish deb o'ylayman. Men bu oila haqida biron bir insondan bir noto'g'ri narsa yoki eshitmagan. Necha yil farzandlari o'qigan bo'lsa, o'sha yerda har doim o'qituvchini hurmati, rahbari hurmati, o'sha bolaga bo'layotgan tartib, talabni har doim bilan to'g'ri tushunib kelishgan. Va shunga har doim odilona baho berishgan. O'ylaymanki, kelinga ham xuddi shunaqa munosabatda bo'lishgan, chunki o'zini farzandini yaxshi ko'rgan inson birovni bolasiga bunaqa munosabatda bo'lishi mumkin emas. Endi u iddo haqidachi, menchi ayta olmayman, chunki men boshida bo'lmaganman, qoshida bo'lmaganman. To'g'rimi? Iddo haqida, yo'q, bu noto'g'ri, bu nima desam, ertaga boshqa meni tangani boshqa tomoni chiqishi mumkin. Lekin men bu oila haqida shu narsani aytmoqchimanki, bu oila shunaqa iddo qiladigan holatga olib keladigan oila emas. Shuni men ayta olaman. Bunaqa odamlar emas. Hammaligi o'g'illar ham qatta ko'rsa qo'li ko'ksida salom berib o'tishadi. Boshini o'tvatganda ham assalomu alaykum deb o'tishadi. Bulardan hech yomonlik ko'rganmiz. Unaqa odamlardan yomonlik chiqish o'ylamayman, unaqa chiqish. 1-dekabrda to'y bo'ldi. Keyin 8-dekabrda katta o'g'lim bilan katta kelinim shu hojimat bilan shu Madina Dubayga ketishdi dam olishga. Endi yaxshi niyat qilib shuna anaqa dam olishga olib berdik. O'sha yerda ham mana katta kelinim menga anchagich yetmaydi. Kelganlardan keyin aytdilar, ayajon, bular o'sha Dubayda ham keliningiz rosa hojimatjon bilan urushdilar. Anaqa Adilni ovqat yeyishardi dedilar. Keyin bir kuni u gapni ham men ommaga olib chiqmoqchi emasdim. Endi bular ham bunaqa gaplar gapirishgandan keyin men ham majburman. Shu anchadan keyin biz уже ancha o'tgandan keyin bu kelinim ketib qolgandan keyin men har xil gaplar bo'lgan ayol dedi, o'zi dedi shu Turkiyadaligimda dedi bir kun kelsam treningovkadan shunday anaqa alkogol hidi kelib o'zini bilmay yotibdi dedi. Ukamnikiga bordik, xo'jayin nasiyalari zo'r kelin oldim, xudoga shukr bolalarimdan qutuldim deb yur oyinga kelinni ko'rsatib kelamiz dedilar. U yoqqa bordik deb yonlarga o'tqizdilar. Mana bu mening kichkina kelinim, bu kelinim emas, qizim. Eng yaxshi ko'rgan bolam u bolasi deb yelkasiga qoqib, peshnasidan mundoq qilib qo'ydilar, qizim deb. Asha qilib. Keyin u yerda ham kelinga har xil gaplar gapirganlar Madina xonim. Mayli, endi ular anaqa qilmayman. Asha qilib, keyin 17-chi kuni ertalab chiqdilar-da, ayajon, men bolali bo'lar ekan. Voy, sizga tug'ish mumkin emas-ku, men operatsiyalar bo'lganman, menga tug'ish mumkin emas dedilar. Yemashimni voy sizni hali yaxshilab tekshirtirish kerak dedim-da, keyin kechqurun kech keldi, chaqirdilar meni. Meni chaqirdilar desam, ayajon, men uyga boraman dedilar. Voy, nimaga desam, mayli hojimat anaqa-da-yu, borib kela qoling dedim. Desam, ayo hojimat ekan bilan urushib qoldi. Mana anaqa telefon qilib beraman. Ayo dedi, kech kelyapti, qorong'i tushgan 6mi, 7mi de. Men aytdimki, mayli hojimat bo'lib turadi, qizlar bilan u joyga borgandir, qo'ygan urushmanglar dedim, hammasi yaxshi bo'ladi dedim. Mana shunaqa desamki, ayajon, men bu yerda yashamayman, voy sabr qiling, hammasi yaxshi bo'ladi, anaqa bo'lib ketadi hammasi desam, yo'q, meni onam sabr uchun tug'maganlar, моя мама не родила для терпения dedi. Unaqa qilmang dedim, mayli bugun borib keling dedi, hojimat bugun jo'natib yuboringlar, hovuridan tushib ertaga kelin, bo'pti ayajon ketursin dedi, ertaga soat 6 yetib kelsin dedi. Hop dedim, anaqa Madina dedim, 6 keling uyga dedim, van qildim kelmayapti, ayo telefon qiling nimaga kelmayapti, telefon qildim, Madina nimaga kelmasa, ayajon bormayman, yashamayman.
Vay unaqiq, men jon bolam oyog'izga yiqilaman, yoshsiz, yuzi buzmayin dedim. Bolamni ham ko'nglini cho'ktirmay unaqa dedim. Ota-ona ezdim, qudachilik, meyinchilik, opa singildek bo'lib qolaylik oylar. Nechuk 2 kun qildim. Telefonimni qilsam kim zayn, bo katta o'g'lim, mam qarid, postoyanno zayn bo'ladi, tushunmayapsan, ayo siz blokka tiqib qo'yibdilar dedilar. Keyin xo'jayin telefonlarni sekin olib chiqaman. Sekin vannaliga kirib telefon qildimda, xo'p, ayron bormayman dedilar. Voy, yoshlik qilyaptilar dedim. Demak, shunaqa qilib, anaqa xo'jayin bilan men kelining kelmayapti, tinchligimiz tushdi, kelmayaptilar dedim. Mayli qo'r dedilar. Keyin как раз qaynonamni bayanchi yotqizuvdik, qaynisinim turdi, keyin sekingina borib kelamiz dedilar. Xo'jayinim dedilarki, hech qatga bormagin, kelmayotgan keladi o'zi dedilar. Men aytdimki, xo'p, shu yerda xo'jayinim aldab, qaynonamdan ko'rib kelaman deb chiqib ketdikdi, qaynisinim bilan uylariga bordik. Bordim deb ashansa, e shu siz anaqa xo'jayiningiz anaqa o'g'lingiz anaqaga olib kelib tashabdi, qizim 40 minut ko'chada turibdi, kameralar bor, hammasi bor. Keyin o'g'limdan so'radim, shunaqa qiluvdingmi desam, ayo mashinadan tushirganim yo'q dedi, anaqa Madinani dedi. Просто hozir nima degan ushib qolishgan ekan, shu Madinani tushirganim yo'q, qaytib olib keldim dedi. O'sha yengildan oldim bo'lgan. Shu ish qilganiga keyin yengil kuni bayram qilib berdim Mamita shu Madinaga. Men hamma yoni bilan gullar bilan yasatib, xonasini podarkalar olib kelib, shunaqa qilib. Keyin biz xo'jayin shunaqa qattiq-ku, voy xo'jayinim qizim deb, ozgina qizim deb peshonalaridan o'pdi qizingiz dedim. Qizdek ko'radilar, men katta kelinlar ham dedim, roddomdan chiqsa yugurib kelib, adasini quchog'iga kirib, xo'jayinim har doim peshonasidan qizlaridek ko'radilar hamma kelinlarni dedim. Shu paytgacha katta kelinim tushganiga 15 yil bo'ldi. Men kelinim tushgan bir marta bitta qudadilida anaqaga bormaganman. Onalariga ham yetdim, Nilfuzaxon, qudachilik, meyinchilik deb yozib borsam, o'sha hamma gaplarimni o'chirib tashlabdilar. Pulni nega men kecha yozuvdim desam, ayajon o'chirib tashlashgan edi bolalarim. O'zi men telefonga ko'p tutmayman deb uydagi ishlar bilan. Sababi anaqa birinchi bo'lib mana shu o'g'limni obro'sini tushirish, xo'jayinimni obro'larini tushirish bo'lsa kerak. Nimagaki shu pulgami, nimaga keltiribdilar yoki qasddan qilyaptilarmi? Bu narsadan o'sha ishni qilgan qaynotam uyalish kerak. Mayli, bu narsa bo'lmagan deyishyapti. Men ko'p narsa o'qidim-da, men o'zlarimni kommentariyalarini ham o'qidim yozganlarida. Bu qiz ichib chekib yuradigan ham deyishibdi. Endi qarang-da, meni otam ichib chekmagan, men ichib chekamanmi? Men shunchaki Allohga kifoya qildim ularni. Mana shunaqa gaplar, tuhmatlar chiqarishganigacha men hozir kerak bo'lsa bitta qo'limga Qur'onni ushlayman-da, bitta qo'limga balani ushlab aytaman sizga. Bu narsa bo'lgan, meni qaynatam kirib teganlar menga, men sizga ko'rsatib berdim isbot dalillari bilan. Lekin meni ichib chekadi degan insonlar просто menga qiziqdi, men o'sha kun nazorat uzam keldi. Bu narsa men o'zi medikman, qondan chiqib keladi. Qonni tekshirsa, ekspertiza qilsa chiqib keladi. Qo'rqishmasmikan oldiligida qiz o'sibdi shularni. Qiziga urib ketishiga, qizining hayoti shunaqa bo'lib ketishidan qo'rqishmasmikan bunaqa tuhmat qilishga. Bitta qo'liga Qur'onni ushlab turib gapira oladimi shu gapni o'sha odamlar? Nimaga biz mahallaga borgan paytimizda bizni chaqirdik ularni. Iltimos kelinglar, gaplashib olaylik, yuzma-yuz ko'rishaylik dedik. Bu narsa efirga tushmabdi-ku, lekin birinchi hammaligi to'g'damiz deyshtdi, kimdir ishtamiz deyshtdi. Undan oldin nazorat o'z uyiga borganda akajonam, opajonam o'sha yerda edi. Keyin oxirida bu narsani qo'yishmabdi videoga. Hammani telefoni reski o'chib qoldi. Qanaqasiga? Agar men tuhmat qilgan bo'lsam, любой odam dunyoni uburchigidan uchib kelib, meni yirtib tashlash kerak emasmidi o'zini otasini sha'ni uchun? Просто mandagi odam bo'lganda, meni otam uchun men kelib gapirardim. Nimaga 3ta o'g'illari bor? 3ta o'g'illaridan yujili bittasi ham kelib gapira olmadi shu gapni. Lekin nimaga biza sizlar bayli borib sizlar ularni uyiga, nimaga bir og'iz bizani chaqirmadinglar? Biz borib gapirardik, biz qo'rqmaymiz. Biz qochib telefonimizni o'chirib qo'ymasdik, chunki haqiqat biza tomonda. Men bo'lgan ishni gapiraman chunki. Meni akam shunchalik odam emasdilar. Namunali oiladanlar. Lekin men o'sha kuni kelinimdan birga bordik olib kelishga kelinni. O'shanda onam mazalari yo'q deb bolnitsaga yotqizishim kerak deb bolnitsada yotuvdilar onam. Doktorlar bilan gaplashishimiz kerak deb ketuvdik.
kinimdan kinim o'shatdi. Mayli, nima bo'lsa ham og'irlik qildilar. Bitta narsa gapirmadilar. Mani kinimdagi o'shaga qaynana yo'q, mana akamdagi qaynata yo'q. Men sizlarga xalqqa mana murojaat qilaman haqiqatdan. Mani jiyanim hojimatdagi bola yo'q. Lekin shunchalik tuhmatlar qilishdi. Lekin tuhmat balosiga uchirmasa-chi? Mana xudo tepada turibdi. O'sha kuni kinim kisam cho'kdilar. Mali Nurfuza yoshli ajrashib ketmasin, boshqa qilmasin deb gapirdilar. Bu yerda klinikani o'zi gapirgan. Mani otam klinika ochib beradi. Menga doktorlik kerak emas deb. Mamatda akamni kelib urib ketdi 5-6 ta odam bilan. Biz o'zimiz ham ko'rdik ushani. Lekin og'irlik qildik. Mahalla komissiyasiga, hammaga, men nazorat uzga ham bu narsani aytdim, yana sizlarga aytibman. Mahalladan qizimni olib chiqib ketayotgan paytimizda mahalla komissiyasi yosh katta erkak kelayotgan paytda xo'jayinim aytdilar, to'xtab turib aytdilar, siz bizlarniki keluvdingiz. Mana shu insonlarnikidan qizimni olib chiqib ketyapman. Mani qizimga qaynatasi tegani uchun men qizimni olib chiqib ketyapman deb aytildi. Nimaga endi mahalla komissiyasi ayol qizlar qo'mitasi qatga qaradim. Bilmadi emas-ku, bildi. Men buni 1,5 yil kutdim. Qachon mahalla komissiyasi olib keladi? Ikkita qudani yomon to'rma-to'ra o'tkazadi. Ikkalamizni ko'zimizga qarab turib men so'rab olmoqchi edim. Nilufar opa, men sizga ishonib bolamni beruvdim. Uch oyda bola. Uch oyda bola nima qildinglar? May bitta narsa. Bolangiz 20 yil katta qilar ekansiz. O'zingiz yemaganini yedirar ekansiz. O'zingiz kiymaganini kiydirar ekansiz. Bolam baxtli bo'lsin der ekansiz. Men qizim yerga berishimni oldim, men o'ylardim, men juda aqlliman, juda katta psixologman, ikki marta gaplashib odamni ichiga olasini bilib olaman. Men xudo xolasa qizimda adashmay katta gapirib borgan ekanman-da shu narsani. Allohim boshimga sop qo'ydi, mana yuzi boshqa edi, boshqa odamlarni ko'rdim. Nilufar opaniki bordim, bu gapni nazorat uzga ham aytdim, yana bu yoqqa ham aytaman. Nilufar opani uylariga bordim, eshiklarni taqillatdim, chiqishlarini qoqladim Nilufar opani. Chiqing opa deb gaplashmoqchi bo'ldim. To'g'ri, Nilufar opa kelmadi emas. Nilufar quda otlari Nilufar keldilar. Qizim 16 fevralda qaytib kelgan bo'lsa, zaten 4 kundan keyin kelishdi. Ana qarim hojimat amallari bilan kelishdi. Hojimat amallarini menimcha anaqalar yo'q edi. Qizim nima sababdan ketib qolganini ular aytdilarki, Nilfuzaxon Madina xonga uyda domrabotnisa yo'ligi yoki bo'lmasam yana bir narsa yo'ligi deb aytdim. Aytdim, "Betta nimani betta anunisi bor. Men bilib turib berdim seni xonadoningizga, sharoitlarni ko'rib turib berdim. Nima deyapsizlar? Men qizimni sodiq tarbiya qilganman. Yoshlari katta buvijonni cho'miltirib oyoqlarigacha massaj qilgan. Masalan, kelinlik vazifasini ortig'i bilan bajardi. Klara opa, betta gap unda emas. Betta hojimatda adlar tegganda bo'ldi." deb aytsam, bo'ldi, biz anaqamiz, bu vujonimiz bolnitsa dedilar, biz ketyotdik, Nilfuzaxon, anaqani yetim qilmanglar. Ichidagi bolani yetim qilmanglar. Jon opa jon dedim. Meni umuman yetim qilish niyatim yo'q. Meni uyimda eshik bir tarafga ochiladi, men sizga boshda ham aytganman. To'yni olish gap aytaman. Meni uyimda eshik bir tarafga ochiladi, ikkinchi tarafga ochilmaydi. Men ajratish uchun bolam bermaganman. Bu anaqada bu mavzuda gaplashib olaylik dedim. Biz bolnitsa shoshibamiz deb chiqib ketishdi. Eshikdan chiqib ketgan paytda ham Alloh guvohligida aytibman, Nilufar opa, agar Allohdan ozgina bo'lsa ham qo'rqsalar, mendan ko'ra yoshlari katta. Men bilmayman, ertaga men Alloh xoldiriga birinchi boramanmi? Nilufar opa, eshitayotgan bo'lsangiz, eshitib oling. Oldimga kelmadingiz undan keyin. Yaqinlashmadingiz oldimga, uyingizga bordim, yomg'ir tegida bordim. 20 minut ishingiz tegida turdim. Muxlisa kelingiz chiqdilar-da, aytdilarki, ayajoningiz bormilar, muxlisa deb aytdim. Aytdilarki, ayajon borlar. Xo'sh, chaqirib boraman dedilar. Men 20 minut yomg'ir tegida turdim. 20 minutdan keyin chiqmadingiz. Kim aytdimki, yo'q, mayli, yo'q bo'lsalar dedim, qizimni kiyimlarini olib qoling dedim. Telefon qildim, telefoningizni o'chirib qo'ydingiz. Boshqa telefondan qildim, boshqa telefonimni o'chirib qo'ydingiz, Nilufar opa. Mayli, hammasi o'tib ketdi. Hojimatga yozdim. Hojimat qizimni ani qilib qo'ymang, xorlatib qo'ymang, ichida farzandsizlik o'rtada farzandingiz bor dedim. Ajratishtirish niyatim bo'lmagani uchun aytdim bu narsani. Hojimat ham chiroyli qilib menga javob yozib yubordilar. Mayli, umrlari uzoq bo'lsin. Xulosa aytmoqchimanki, mandan bir og'iz kechirim so'rash o'rniga bolamni xorlab turib, men 20 yil o'stirgan bolam. Bu
ایرلر کرگند بلب تربم ماشو افسلیم خماس کوره بلب تربم قنقا قلب یال ماست من قزم نرکمانگم آلکاش گم چکار دیله قزمی که قتلی پایت ده سالون گه بارگم پایت سالون دیگه لجتم نی ماست نیل مادینا خان دورمون دیگه بیت دانه قمزه کپ تربیت سیز آلکاش من نرکمان گه چکارش ده دوده کی من سیز یانیز آبیت ده من بو قزم اونطوریشتن بیر تانی من اونطوریشتن بیر من کت قوام من بو قز کت قیانن کرگم من بنا اتاسه آناسه ایچ میگن چک میگن بله الله ختن قرقاد یه عائله بله قنقه بنا بالاسه ایچ ممکن بود کتاب بلند کلیناری دم باشند کوتار میگن قصد بسر شو گپ اتتم دوده شونا که این کوین ماردوش کنه بالام باید سجش پال اوزه ایچ دیگه خامیل هستن او گروزه بلند ماما نیر ونش تقوات کنه یه بلوده باید سدیم اپ چکتیک مایلن خمس اوت پیت لیکن بیت الام قوات کن نرسه خازرم الله خو گوه خلی گیده مایلن بو نرسه خوازر بلکیم کیم گه دارند من دور دکازاتی که مخچی در بله بوده بومد بو نرسان بولشی گه خواجی مات اوزار سبب چلی گه نجود یخش چونه پترب دلن بو نرسه برا ماز اکی مات ماز اون مات تاگو خلان ترلگن الله خوال ده جواب بیرش واد کم پایت ده بو خامه اوزن قیان خطاسو اوچون جواب بیرش نبلیسن نیلوفارا پاگه من تلیفون قلدم قزم قید که گندن که یون آیده یکی اپریل آیده تلیفون قیان من اپریل آیده نمیگه قلدم قزم گه خاجمات ده دیوشکلر خامه اسه تلیفون قبطرب خاجمات سانتورین ده او ده ده بو ده ده قزم مازاز قاچ پقال ورده ده جخل, جخل استه ده تلیفون آلب ترب ایتم نیل فرپا من قزم ایچی دیگه فرزانده سلانیم زوریاتی لکو جان آپا جان اغلیز نمی شقوات تلا یاش باله ایکل نمی گوی لانتر دیز اغلیز نمان دبیوات سا قواس لا قولم دیگه فاکت لبلن برگه ایریز تیگن بلب تورب سه شلان خمه اسن قول آب تورب تور تا بلوگر نه التماس قب تورب بطن انا قگه اما گه آواز قوارش مکتواس ما تن چی سلامه یوم قزم انو انا قگه قول در سلامه انو اوز خالگه قوی سلامه یوم ده بیتتم گپم ایشت لا خیم دمادل یوغم دمادل شون دا تلفونم اوچرل ینه بلوکت قویدل Bu sefer telefon kıyana başka numaradan kıldım. Çünkü onun geçen telefonu bloka tıkıp koyuyordu. Ama dedim ki telefonu bloka tıkıp koyuyordu ki siz Nilüfer abi. Bana bu hazır başka numaradan kıvama. Torta blogerden iltimas kılıp bütün anmayı çıkar var hemen. O şey payıda lakin yaman boladı. Oynaşmayla deyip etken mi? Yakında hem hacimatken hem kızmam etken. Hacimatken iltimas. Balan sağlığı için. Ben geçinler ses gelemez. Pul soramadım. Doğru soramadım. Başka nasıl soramadım. Sağlığı için. Razışını bilin. Siz tasavvur kılın. Siz yatıp siz. Sizi keçesimle navariz yığla vattı. Keçesimle sıkıl vattı. Nasıl torşup etkenden başka kıvattı. Siz دارسن سراس ایچراسس باشکاسن قز قولیزدن باشق نرسه کیماسلیگینی لیکن سیزی بولیس خورلاب تاشاب کتگن تخمات قواتگنیگه چیدادیق بولامن نارکمان آلکاش قیگنیگه مایلن اینمادیق کوزم یوبدی لیکن نوارام ساغلیق اوچون کیچراسس آدام ساغلیقی منه نوارام ساغلیق بولگنیکی من چیداب تورالمایمن منه ایندی منه حاجیمات اوزلاری طلب قیلیب اولدیلر هممسینی اوزلاریگه اوزلار سوراب اولدیلر منه ایندی جواب بیرورسیلر ایندی حاضر کامنتاریده بیتتا اقللی آیال یازیبدیلر بونی حالی تکشیریش کیری یه اوزبی خالق دنیم بله اقلی که لب زخم جنی که ما تلفن لطرب تو آب کیتیندی اکسپرت لای قلیس نیشلش سن من نم من اخمو ایال مم اگر ده بطن آما یا آواز قلمان یالگان نرسن آواز قلمام اکیل گچان تلگرام دیگه مامچی پیپیسکانه چکارش ممکن بیوس پایز من شنا قد اشت که ما من بلی بلکه ما داشت وقت کندرم اکیل خال اکیل بایانی اتویه پیپیسکانه خم اسنا شوند باستانه ویس قلیسن چک کیله ده خم نرسه کیم خاکو کیم نخاک چک پیله ده یه نبر مرتی تو ما مایلن بیتایو مایل خم است وقتی تا لیکن الله خالد که بارگیم پایت خر بیت آدم جواب بیارش نه هیچ میستن چکارش کنیم از من گه بیت از تلفن قبیت وات فرزندیز بطن آم مگه چکار شرمنده قلیس که چرا سیز ما شرمنده قمادم شرمنده بودن خاجمات خاجمات آیلاسه خاجمات آتاسه بوده من مگه شرمنده قلم بولن آیلاسی که یه کیوات کن کیلنگ نماد بیت شرد من آبرنچ آگن کیلنم 12 چان اخلیده آرکا آلکاشده نرکمانده ات ترب یه نقضاب کل شرمده یه نباشکا قز باش نیی شرمده یا اویا مایل خب او قز دور اقلی را بوسه من قز میگوشه بخواچ بکیتر ده خیات بزلده یه نبر نرسه باب کیتر لیکن بیت سوالم بار ایچکم پایت ده کلنگه تیگن آته ارتگه کم کفالت بیرده اویده اصوات کن نوارلرگه تیمس لیک که کم کفالت بیرده شو نرسه گه من سوالم گه جواب بیریل خاضر سلا خمیله او تروالب اقلی لیق بیازوات که آدمله میرسلم یا ما اوشان خانه دانده اوش تا کچکی نخواد نواره قز اصوات ده من چونشم اگه تورت ده بومگم بسه یعنی من بلیم ایمان که چی رسله کلن له بیت ده قولی لگه فرزنتی له اوشی لده باشن اوشاب ترب قرآن اوشاب ترب قانه ایتیله چه کورمگمز بلمگمز اشتمگمز ایتیله چه قانه
boshingizga nima bo'lsa ham chi, lekin farzandga chidash qiyin ekan. Kech bo'lmasidan men hammaga aytibman. Bu insonni otani olinglar deyl o'tsa, mamitta lechenisiga yotqizib turib, bu erkak kishini davolash kerak. Boshqa gapim yo'q. Men aytmoqchi emasman. Osish kerak, qamash kerak, hech narsa demayman. Unaqa demayman. Bu insonni faqatgina ertaga men bolamga tegganda, navara kichkina qiziga tep qo'ymasligi uchun borib turib faqatgina lechenisiga yotqizib, lechebnitsaga yotqizib turib davolatinglar. Gapim sizlarga shu. Hojimat aka bilan oxirgi marta ko'rishgan paytimiz, men o'zim aytdim Hojimat aka, men qilsa ham sizni bolangiz tashab qo'ymang. Iltimos, ko'rishib keting bolangiz bilan, otalik qiling bolangizga. Har kuni desiz, har kuni olib chiqaman dedim. Faqat bitta iltimos, uyingizga olib bormang bolani. U adajoningiz bor uyga, men bolamni bermayman. Mana shunaqa qiyinlardan keyin men qattan bilaman bolamni nima qiladilar dedim. Ekoparkka keldilar. Sadaqa tashab ketgandek komandasidan tekinga beriladigan futbolkalar bor-ku. Futbolistni ismi yozilgan, Erkinov degan. O'shani olib kelib sadaqada tashab ketdilar bitta futbolkani 7 oy ko'rmagan bolalariga. Shunda ham qaralladi, bola o'zi manikimi dedilar, menga o'xshamas ekan dedilar. Shunaqa gaplarni eshitgandan keyin, meni g'ururimga tegishgandan keyin men nima qilishim kerak edi? Bu narsani lubo DNK qilsa chiqib keladi-ku, bu narsa tuhmatdan qo'rqishmaydimi? O'sha paytda men yana bir marta so'radim, Hojimat aka dedim, iltimos dedim, mana shu bolangiz sog'lig'i menga razrishingni beraman, bolani chetga olib davolatib keling. O'zingiz ko'rvasiz, qiynalyapti bola dedim. Yo'q dedilar. Bilganingni qil, kelmaydim Hojimat aka dedim. Siz qo'rqmaysizmi dedim. Qo'limda otangiz qilgan ishi shuncha menda anulari turibdi, dokazatelstvalari turibdi. Onangiz tanab turgan joylari turibdi. O'zingiz tanab turgan joylaringiz turibdi. Qo'rqmaysizmi ommaga chiqarib yuborishimga? Farzandimni sog'lig'iga uchun men hamma narsani qilaman dedim. Hamma borgi haqiqatda men ommaga chiqarib yuborishimdan qo'rqmaysizmi dedim. Bilganingni qil, senga hech kim ishonmaydi dedilar. Qo'lingdan kelganini qil deb men bu narsani ayta olmayman. Juda ham qattiq so'kib ketdi o'sha paytda. Shuncha men bilmayman, bundan ortiq yana men nimaga chidashim kerakligini. Men oxirgacha aytmadim bu gaplarni ota-onamga. Men uyga kelgan paytimda ham ota-onam qizim nimaga qaytib kelding deyishganda ham qaynanam tilli insonlar shu dam olib keling deb uyga yubordilar deb aytdim. Oxirgacha gapirmay yurdim. Hojimat aka o'zlari telefon qilib odamga talog'ini berdim degandan keyin men aytishga majbur bo'ldim. Ularni qarindoshlari tomonidan hozir menga juda ham katta bosim bo'yapti. Lekin vaholanki men hamma gapirayotgan gapim isbot dalillari bilan turibdi qo'limda. Shuning uchun ular inkor qiladimi, inkor qilmaydimi, to'g'risi menimcha bu yerda hammasi tak-tak ko'rib payantni. 23-yilda talog'imni olganman. Hojimat akani o'zlari masjidga qaysidir qorakan olib kelganlar, qaysidir masjid qorakasini. Qorakan to'g'risini aytsam, birinchi jahllari chiqqan adamlardan. Nimaga qizingizni yubormayapsiz? Qizingiz endi birovniki, siz ushlab o'tirishga haqqingiz yo'q. Qoraka bilmagan ekanlar. Hojimat aka qorakaga aytibdilarki, bu qiz bo'lmagan narsadan urush qo'llab uydan ketib qoldi. Endi adasi qo'yib yubormayapti uyga. Lekin mana adam eshitganlardan keyin nima bo'lganini adamni o'zlari aytdilar. Qizim dedilar, o'sha uyga qadamingni bosmaysan dedilar. Seni qaynatang tegan uyga qadamingni bosib kirmaysan. Men yo'l qo'ymayman. O'zing xohlasang ham yubormayman dedilar. Mayli, Hojimajon kelsinlar. Seni Moskvaga olib ketsinlar. Kerak bo'lsa o'zim kvartira beraman sizlarga dedilar. Alohida chiqib ketib yashanglar dedilar. O'sha qoraka keldi. Men hamma narsani eshitganlardan keyin qoraka o'tirib shu yerda yig'ladilar. Hojimat aka shu yerda aytdilar, yoki borib otam bilan yashaysan. Men 3 oyda bir kelib turaman dedilar. Yoki talog'ingni berib ketaman dedilar. Men o'zim aytdim Hojimat aka, qattida siz yashayman. Kerak bo'lsa o'sha Rossiyada kichkinagina kvartira olib chiqib ketsangiz ham yashayman siz bilan. Qanaqa usulovi bo'lsa ham dedim. Faqatgina qaynatamni oldilariga men borib yashamayman bu ishlardan keyin dedim. O'shanda talog'imni berib chiqib ketdilar Hojimat aka. Adam borib birisi janjal qildilar mahallasida. Qaynatamni shunaqa gaplar bilan so'kdilar, umuman bitta ham erkak ko'tara olmaydigan gaplar bilan so'kdilar o'sha yerda. Lekin shu narsalar bo'ldi. O'sha Hojimat akaning akalari o'sha yerda turib, bo'ldi, adamga gapirmanglar, qilgan ishlari uchun o'zlari narigi dunyoda javob beradilar ko'dib turibdilar. O'sinimmi erlari. Xo'p, shu narsalar agar bo'lmagan ekan, qaynatamga tegmagan ekan, kimdir kelib bizani uyga bitta qorakani olib kelib, Ulug'bekjon, siz mani shunaqa so'kdingiz. Siz shunaqa dedingiz menga. Lekin mana Qur'on kitob o'sha betvaman. Men bolangizga tegmaganman deb bitta odam kechirim so'ramadi. Bitta odam aytmadi bu ish bo'lmagan deb o'sha paytda. Mahalladan ham shuncha chaqirishganda hech kim aytmadi, bu tuhmat qilyapti. Biz hozir aytib beramiz borib deb hech kim aytmadi. Hech kim kelmadi.
da domlani men olib borganman kelin uyiga yarashtirgani. Keyin kottali Basri Baba restoraniga Parkinskiydagi o'zligisi yarashmoqchi bo'lishgan, o'rtada domla turib bergan. Shu islomiy tarafdan domla o'zini fikrini aytish uchun o'rtada turib, shu ikkita oilani yarashtirish uchun olib borilgan domlani. Keyin u yoqda kelishib olishmagan, kottalar ham domlar ham kelishib olishmagan. Keyin bizi Hojimat, men domla o'zimiz alohida kottalar ketgandan keyin, tarqalgandan keyin uyiga, kelin uyiga borganmiz. Domla bilan yarashtirgani, Hojimat bilan domla kirib ketgan, kelin uyiga kelganimizdan keyin ancha vaqt gaplashgan domla bilan birga, Hojimat o'zi kelinni adasi bilan birga gaplashgan, kelinni adasi keyin ular chiqib kelishgan, men tashqarida kutib turganman. Hojimat o'zi chiqib aytgan, nima bo'ldi og'ayni desam, yo'q aytgan, kelinni adasi ko'nmadi dedi, qarshiman dedi. Yo'q, qizimni qaytarib bermayman sanlarga dedi. O'shaning uchun talog'ini berib chiqib, berib chiqdim dedi. Domlaning o'zi aytgan. Mana shu gapni, talog'ini ber, boshqa ilojisi yo'q degan domlaning o'zi. Hojimatda o'zi ham shu kelinni uyiga ham borgan domlaning rasa harakat qilgan. Yo'q, bu arzimagan narsaga, bunaqa bo'lmag'ir narsaga, yo'q narsaga bunaqa ish qilmalaring deb. U kelinni adasini o'zi qaysarlik qilib, yo'q, men qarshiman deganidan keyin o'sha domlaning o'zi aytgan, boshqa ilojisi yo'q. Talog'dan boshqa ilojisini ko'rmayapman deb domlaning o'zi o'sha yerda o'zida aytganlar. Undan keyin qaytib chiqishgandan keyin men so'raganman, nimaga unaqa dedi, sam talog'ni bergandan keyin kelinni adasi ham yani qo'pol gapirishni o'zi boshlagan, so'kib tashlab o'sha yerda o'zida talog' berguncha so'kmasdan qaysarlik qilib yaxshi gapirgan, talog'ni bergandan keyin domlaga ham Hojimatni o'zini ham qo'pol gapirib so'kib tashlab, hali sani Moskvada yurishing bor deb ugrozalarni qilib gapirib tashlagan o'zi. Sразу o'zgargan odamni o'zi. O'sha televideniyadagi zikr qilayotgan domla manman. O'tda har xil ma'lumotlar tarqalayotgani, yolg'on ma'lumot tarqatilayotgani, bir kun oldin kafeda uchrashib, ikkita otalarni bir-biri bilan kelishtirib, kelisholmagandan keyin bizni hoji bilan uyga chaqirganlarida biz borib hamma narsani gapirib, ularni kelishtirishmoqchi bo'lganimiz bor narsa. Lekin bu yerda telefonda taloq berildi, boshqa bo'ldi degan gaplar hammasi yolg'on. Biz o'sha yerda kelisholmagandan keyin, shu Ulug'bek akaning uylarida kelisholmagandan keyin, Hojimat o'sha yerda bo'lganlardan keyin, biz o'sha yerda aytdikki, taloqni bering endi. Bu qizni qiynamasdan unga talog'ini bering. Ortiqcha narsa bo'lmasin, urushda palon bo'lmasin deb shu talog'ini berdirtirganmiz. Chunki ikki taraf bunga kelishilgan edi. Ikki taraf bir-biri bilan urushib, to'polon qilayotgan paytda, kelisha olmayotgan paytda biz borib o'sha talog'ini berdirtirganmiz. Keyin yana bir ma'lumotga to'xtalib o'tmoqchimanki, bu ma'lumotda o'sha Hojimatni otalarini chaqirtiringlar, men ko'ziga bir qaramoqchiman degan gaplar hammasi yo'q. Yolg'on gaplar bular. O'tda unaqa gap bo'lmagan. Otamni so'yib tashlashlik to'g'risida ham bu gaplar ham bo'lmagan. Qani endi otamiz bo'lsa-ku, boshimizda ko'tarib yursak bu narsalarga, yolg'on narsalarga aldanmaslik kerak. Kelindan so'raganimda o'sha Hojimat ham yonimda edi, o'sha qaynatay shu, chunki bir yo tarafni eshitib hukm chiqarilmaydi, ikki yo tarafni eshitib hukm chiqariladi. Men aytganmanki, qizga qaynatay shunday qilganmilar deganimda, o'sha yelkamdan ushlagan degan ma'lumot bor, shuni eshitganman, qolganini men eshitmaganman. Sizga aytilmagan yotoqxonaga kirildi degan narsalarni men eshitmaganman. Yotoqxonaga kirdi degan narsalarni men eshitmaganman. Yotoqxonaga shu onalari kelib taqillatib, otalari naryoda turganliklar to'g'risida ma'lumotni eshitganman. Boshqa ma'lumotni eshitmaganman. Qo'shimcha men iltimos qilardimki, butun o'sha bu bu temaga hamma qarab, ko'rib, o'zini fikrini bildirayotganlar, hammalar tililantiringlar. Xudodan qo'rqinglar. Qaytar dunyo bu. Birovni oilasiga muhokama qilishlikka hech kimning haqqi yo'q. Uni bosh qoshida bo'lmagan odamlar bu narsaga qo'shilmasliklarini tavsiya qilib qolardim.
Chunki oldin 40 yilda qaytsa, hozir 40 soniyada qaytadi. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'linglar bu narsadan. Alloh taolo o'zi hammalarga insof bersin, rushd hidoyat bersin. Assalomu alaykum. O'sha bir kun oldin hojimatda otalari kelgan Ulug'bek aka kafeda ko'rishganmiz. Shu erkak kishilar o'zaro gaplashib, shunda hojimatda otalariga men savol berganmanki, Botir aka, mashinaqa holat keliningizga bo'lganmi deganimda, yo'q deganlar. Hojimatni juda ham yaxshi ko'raman. Uni ayolini ham o'zimni qizimdek ko'raman. Yaxshi ko'rganligimdan, hamma kelinlarimdan yaxshi ko'rganliklarimdan yelkasidan qo'limni qo'yib, peshanasidan o'pganligim bor. Bu yaxshi ko'rishlik, hurmat qilishlik, e'zozlashlik degan ma'noni bildiradi bu. Shuni aytganlar, bu boshqa joyga tegishlik, bu narsalar o'zlari mana xohlasanglar, so'rasanglar ham aytib beradilar, bu narsalar bo'lmagan. Hozir endi bular o'zligini oqlashmoqchi bo'lishyapti bu bor gap. Yaxshi narsa demayman hozir shu ayolim bilan qizimdan ham intervyusini oldinglar. Bu inson juda ham yaxshi biladi qilgan ishini. Juda ham yaxshi biladi, isbot dalili bor. Bugungi kungacha ichimizga saqlab yurganmiz bu narsani, shu sabablari bo'lganiga yarasha shu narsa chiqdi. Ya'ni ham bir kimdir o'sha yerda farzandi shu boshiga tushmasin degan maqsadida. O'tta endi juda ko'p narsa bo'lganligi uchun sabab bo'lgan shu narsadan chiqarishga. Ulli qizimni shunaqa kunga solishganiga bu erkak deb aytishyapti, xudoni bilmadi bunaqa odamni. Erkak deb aytadimi? Ismlari Botir aka. Mendan yoshlari katta. Men yoqqa borganman. Men o'tda nima qilganimni o'zlari yaxshi biladilar. O'sha yerda ikkita o'g'illari bo'lgan, Alisher bilan Jasur. Bitta kelinlari bo'lgan. Men gapirgan gapimga, mendan o'tda gapirgan gaplari uchun boshqa inson o'zini osvorardi. Qizimga sanmisan tegajonlik qiladigan. Nima deganimni o'zim bilaman. O'zini osvorardi. Ikkita o'g'li o'sha yerda edi. Bu narsani hammasini eshitib turishgan. Shuning uchun ham o'tgan kuni mahallasiga men o'zim bordim qizim bilan, birortasi chiqa olmagan. Chunki ko'zimizga qarasha olmaydi. Men kecha nazorat uzgan edim, borib sizlar yo'q. Nimaga meni chaqirmadinglar? Men borganimda hammaga qo'ng'iroq qilindi-ku. Nimaga chaqirmadinglar dedim. Nima qilganlarini yaxshi bilishadi, shuning uchun ham hammaligi bekinib olib o'tirishgan. Bugungi kungacha o'sha vaziyat uylariga borib, so'kib, haqoratlab kelinlarini oldida bir tin qilib kelganimda ham shundan keyin menga biron marta na hojimat, na adasi Botir aka, na Alisher, na Jasur, na qo'ng'iroq qilmagan, na kelmagan. Har bir gapimga javob beraman. Xonadonimga ham kelishmagan. Erkaklar bo'lsa agar o'sha yerda shu xonadonda birontasi kelmagan, kelish nariyot tursa-ku, qo'ng'iroq ham qilmagan. 1.5 yil poyladim. Uzr so'rir, kechirim so'rir. Mayli shu bola yetim bo'lmasin, shu kerak bo'lsa uy olib beramiz, hojimat bilan baxtli yashasin. Bitta bola yetim bo'lmasin. Hojimat kelib, adam mendan o'tdi. Endi otam shu ish qilgan bo'lsa, meni farzandim-ku deganda ham hech kim yo'q demasdi. Hech kim kelgani yo'q. Shu majbur bo'ldik. Endi ular yo'q deb turishaversin. Yo'q deb turishaversin. Xohlashsa sudga berishadimi? Xohlashsa shu organ nima deydi? Organ ichki ishlar xodimlariga murojaat qilishadimi? Qolganini keyin o'zi ularni qadamini kutib olmayman. Nima qilishar ekan? Bundan ortiq yana bular nimani o'ylab chiqishi mumkin. Qanaqa nima tuhmatlar qilishyapti qizimga? Shuning uchun hozir o'zim chiqib gapiryapman. Bularni keyingi qadami menga juda ham qiziq bo'lyapti-da. Allaqachon zayivleniy yozib bu insonni qamattirib olardim. Allaqachon bu narsaga borilmadi.
kutvamiz. Qani bular yana nima o'ylab chiqar ekan? Shu meni boshqa gapim yo'q. Bu inson juda ham yaxshi biladi. Shuning uchun ham hammaligi bekinib yuribdi. Menga endi kecha echdi shu Hojimat Instagramlariga cho'n o'chirib tashyapti. Haq bo'lsa, odam to'g'ri bo'lsa, nima qiladi Instagramlarini o'chirib kuyuv ham. Bilishadi aybini, hammaligi bilishadi. Men o'zim zani yoki qizimi, bu narsa oqlab, bu narsa, men bor narsani gapirmayman. Faktlar keltirilgan, faktlari bor. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi axborot xizmati rahbari Farruh Toshpulatov mazkur aliment ishi bo'yicha bergan ma'lumotga ko'ra, aliment pullari O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida olingan daromadlardan ham to'lanishi lozim. Fuqaro Erkinov Hojimat Botir o'g'liga nisbatan fuqarolik ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudining 1-dekabr 2023 yildagi sud buyrug'iga asosan Rustamov foydasiga bir nafar voyaga yetmagan farzandining voyaga yetguniga qadar oylik ish haqqi va boshqa daromadlarning 1/4 qismi miqdorida aliment to'lash majburiyati yuklatilgan. Qarzdor Hojimat Erkinov unga nisbatan qonunda belgilangan cheklovlar va javobgarlik choralari ko'rilishiga yo'l qo'ymaslik uchun sud tomonidan o'ziga yuklatilgan majburiyatlarni ixtiyoriy ravishda to'liq bajarishi lozim deyiladi. Majburiy ijro byurosi ma'lumotida. Alimentga topshirganim, al vaqtiga o'tishlardan 2-3 oy oldin topshirdim. Nimaga topshirdim? Buni tushuntirib o'tib keting. Men hozir kommentariyda o'qiyapman, ko'plar aytishyaptiki, bu qiz faqat pul uchun qilyapti. Bu qiz bu balani sindirib, tuhmat qilib pul olmoqchi. Lekin men sizlarga aytaman, mana oilam, Hojimat ekan oilalarida ancha o'ziga to'q oila. Mana farzandim kasal bo'lib yotgan paytda men Hojimatikiga o'zim yozdim. Hojimat aka dedim. Mayli, men yomondirman dedim. Meni yomon ko'rarsiz dedim. Lekin shu bola o'zingiz farzandingiz-ku Hojimat aka dedim. Kasal bo'lib yotibdi. Rasmlarini ko'rsatdim bolani qanaqa ahvoldaligini. Hojimat aka, men sizdan pul so'ramayman lichengasiga dedim. Mayli, minimalni o'sha to'lab kelasiz dedim. Iltimos, faqatgina menga chegaraga chiqishga razrishingizni bering. Men qizimni olib chet elda davolatib kelmoqchiman. Hammasini ko'rsatdim. Kasalligini ham boshqasini ham. Lekin o'sha paytda yo'q dedilar. O'zlarini, farzandlarini, sog'lig'ini ko'rib turib, men chetga chiqib dam olib kelishga emas, chetga chiqib davolatib kelishimga yo'q dedilar. Men ona bo'lib nima qilishim kerak edi ayting? Men o'zimni, farzandimni sog'ligi uchun kurashyapman-ku hozir. I alimentga keladigan bo'lsak, to'g'rimi? Aliment uchun qilyapman, bilasizmi nimaga? Chunki bu bolada hozir tushuncha bo'lib qolishi mumkin. Оказывается, men yana 10 ta qizni oilasidagi qizni olib, 10 ta qizni ikki qat qilib tashab ketsam ham, ishsizlik haqida qivalib 1,5 million so'mdan to'lab yurursam ham bo'larkan degan tushuncha bo'lib qolishi mumkin. U 300 dollar to'lamayaptilar bola pulini. Bola puli 1,5 million so'm. Shunga tushunsinlar deyapman. Bu qilgan ishlari uchun ответственность o'zlariga olsinlar. Unda bola tug'dirib tashab qo'yish mumkinmasligini tushunib, keyingi safar turmush qurayotganlarda shu narsalarni hammasini birinchi o'ylab ko'rib, keyin ish qilsinlar degan maqsadda men bu narsani qildim. Nimaga ommaga olib chiqdingiz, o'zingiz sharmanda qildingiz degan gaplarni ham o'qidim kommentariyda. Bu yerda faqat meni taqdirim hal bo'lmayapti. Bu yerda butun O'zbekiston qizlarini global problemasi ko'tarilgan. To'g'rimi, o'zimni padutar qo'ygandirman. Men o'zimni olib chiqqandirman. Lekin qancha qizlar hozir shu narsani ichiga yutib, shu narsa ko'p qizlarda bo'lgan. Nechtasini kommentariyasini o'qidim. Nimaga o'zini osib yorgan ekan deb o'ylagan odamlarga mana mana shu narsadan odam o'zini o'zi osib yorar ekan. Bu narsaga juda ham qiyin ekan deb ichidash. Men olib chiqmasam bu narsani, boshqa qiz olib chiqmasa, bittasi men uyalaman desa, ikkinchisi sharmanda bo'laman desa, erkaklarga hech qanaqa jazo berilmaydi unaqada. Bu narsani qilgan odamlar qanaqasiga jazosiz o'tib ketaverishadimi unda? Hamma o'zini shanini o'ylab, yo'ma, uyalama. Bu uyaladigan narsa emas men gapirib chiqqanim. Men to'g'ri olib chiqqanman bu narsani. U bu kim bilmasdan turib, qizini shuncha guldek o'stirgan qizini shu oilani qo'liga berib qo'ymasligi uchun olib chiqdim bu narsani. I men bu kommentariyada yozayotgan odamlarga o'zing ko'zingni suzgandirsan, o'zing atir sepgandirsan, deyotgan kommentatorlarga men aytadigan gapim bor. Sizlarni ham oldinglarda siniylar, opinglar, qizinglar katta bo'lyapti. Qo'rqmaysizlarmi shunaqa gaplar yozgani? Boshiga tushgan biladi bu narsani qanaqaligini. Mani ichimdan o'tgan narsa boshqa hech qaysi qiz ichidan o'tish kerak emas menimcha. Men sezgan narsani menimcha hech qaysi qiz sezish kerak emas. Shuning uchun sizlar adashib, shunday guldek o'stirgan farzandinglarni shu oilaga berib qo'ymanglar deb men harakat qildim. Bitta o'zimni shanimni himoya qilib emas, butun O'zbekistondagi shu narsadan jabr ko'rgan qizlarning shanini himoya qilib chiqdimmi?